Shaymi o'g'lim? Shay dada. Shunchalik chidolmayapsanmi? Eng o'lgani 20 yil oldi mana. Dimim chiqmay, asablarim ham joy-joyida yuribman chidab. Rosa asabiy joyida da. Otaga gap qaytarma, big'illatib qo'yaman hozir. Assalomu alaykum adajon. O'rdakli, o'zingdan birinchi darvozada lo'ng chiqadi-ya. Bo'pti, kiringlar. Suving yoqmay bir kun chidab. Assalomu alaykum, xudolar, xush kelibsizlar. Ya o'g'lim, bular oilaviy o'rdaklovmi, lo'ni qara kapchonni kalbasa. Dada sharmanda qilmang. Sasiq chol bilan qanaqa yashaysan? Voy, qo'yavering, morgumush berib o'ldirib yuboraman. Qani ilohim. Baxtli o'nglar, xavf-xatarlardan ehtiyot o'nglar deding, erkak yo'qmi uylaringda? Ota-onam Amerikada adajon, bular mani opamlar. Endi qizim kuyov nima ish qiladi? O'tib qolganlar. Dada, Muti. Men 20 yil deganda endi baxtimni topdim, xalaqit berma o'g'lim. Zara.